assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar uh, geografiya darslarini boshlaymiz bugungi darsimiz tabiiy geografik jarayonlar to'g'risida tabiiy geografik jarayonlar va hodisalar tabiiy geografik jarayonlar kelib chiqish sharoit sharoitiga ko'ra uchta nuqtai nazardan kelib chiqadi yoki guruhdan bular ekzogen endogen va antropogen ya'ni ekzogen bu yerni tashqi kuchlari natijasida hosil bo'ladigan yerni ichki kuchlari natijasida endogen va bizlar insonlarni ta'sirida kelib chiqadigan ba'zi bir o'zgarishlar jarayonlar yoki hodisalar ular antropogen deyiladi hammasi umumiy birgalikda tabiiygrafik jarayonlar ikki yarim tushuncha bir birini to'ldiradi ya'ni hodisa va jarayon ularni ikkalasini juda yam shartli ravishda ajratiladi chunki uh, ikkalasi ham bir vaqtni o'zida ro'y beradi va bir birini to'ldiradi masalan yomg'irni oladigan bo'lsak yomg'ir bu demak bug'lanishni hisobiga keyin bulutlardan tomchi ko'rinishida tushadi bu jarayon lekin u uh, ko'p yog'adigan bo'lsa uh, orada do'l ham qo'shiladigan bo'lsa u uh, demak tog'li tog'oldi hududlarida selga aylanib ketishi mumkin bu esa hodisa tabiiy uh, falokat keltiruvchi zarar keltiruvchi hohb hisoblanadi tabiiy jarayonlarni asosiy xususiyati ularning to'xtamasligida doimiy davom etishida lekin ana shu hodisalarni jarayonlarni ba'zi bir tugallanish bosqichi sifatida hodisalar sodir bo'ladi e, ikki tushuncha o'rtasidagi demak e, ajratilish chegarasi juda yam shartlidir Uh, tabiiy jarayonlarni qanday holatlarda yoki hodisalarda ko'rish mumkin tog' jinslarini uh, tashqi ko'rinishini o'zgarishida yoki tog' jinslarini maydalanishida yemirilishida relyefning o'zgarishida yoki shakllanishida atmosferadagi hodisalarda masalan uh, atmosfera massalari tsiklonlar antisiklonlar havo frontlari va hokazo uh, endogen jarayonlar endogen aytib o'tilganidek yuqorida bu yerning ichki kuchlari bularga asosan sunamilar zilzilalar çün, jayge, ıı, sababı, yer qimirlashi tektonik harakatlar va vulqon otilishi kiradi nima uchun sunami bu joyga kiritilganligini sababi sunami yer suv ostida yer qimirlagandan keyin katta to'lqin hosil bo'ladi va qirg'oqqa yaqinlashib u juda yam kattalashadi u keyin atrof muhitga hamma narsaga infrastrukturaga katta zarar keltiradi endi egzogen ya'ni tashqi kuchlar natijasida hosil bo'ladigan hodisa va jarayonlar bular surilmalar nurash tuproq eroziyasi karst hodisalari qor ko'chkisi sel qurg'oqchilik va hokazolar agar birma bir baftafsilroq to'xtaladigan bo'lsak demak surilmalar yerni ustki qatlamidan bir qismi suvni ta'sirida asosan pastga surilib ketadi birdaniga va yerni umuman ko'rinishi o'zgarib ketadi yoki bo'lmasa kars hodisasi degani bu tog' jinslari yemirilishga moyil bo'lganligi uchun unga suv tekkandan keyin erib yuvilib ketadi va u joyda bo'shliq hosil bo'ladi bo'shliqlar g'orlar deyiladi yoki bo'lmasa qor ko'chkilari qor ko'chkini ko'pchilik ko'rgan o'z ko'zi bilan yoki televizorda o'sha qor ko'chkisi degani qorni katta qismi tog'ni ustiga yoqqan gravitatsiya va boshqa harakatlar natijasida birdaniga pastga siljiydi va atrof muhitga zarar keltiradi yoki bo'lmasa sel hodisalari sen aytib o'tdim bir muncha bundan oldingi slaydda va qurg'oqchilik bu demak insonlarga hayvonlarga va o'simliklarga uh, yetarli bo'lgan suvni bo'lmasligi u qurg'oqchilikka olib keladi hamma undan zarar ko'radi quyidagi demak slaydda mana shu tabiiy hodisalarga misollar keltirilgan uh, bu yerda eroziya surilma yoki bo'lmasa kars hodisalariga tabiiy jarayonlarni biz yaxshi bilmaydigan yoki o'z ko'zimiz bilan ko'rmagan yoki tabiatda kam kuzatiladigan turlari ham mavjud ulardan biri galo yoki bo'lmasa pargili yoki bo'lmasa soxta quyosh hodisasi ham deyiladi masalan bizda xalqimizda oyni o'tov o'rashi degan hodisa bor xuddi Ho, shunday hodisa quyoshda ham kuzatiladi u galo deyiladi u qutb kengliklarida kuzatiladi masalan quyidagi rasmda demak rossiyani sibir qismi yoki bo'lmasa sankt peterburg shahridagi galo hodisasidan tasvirlar keltirilgan bunda quyoshni atrofida ikkilamchi yana quyosh soxta quyosh hodisasi sodir bo'ladi bu hodisa demak havo tiniq bo'lgan paytda sovuq bo'lgan paytda juda judayam atmosferada demak bulut bo'lmagan paytda kuzatilishi mumkin yer qimirlashi yer qimirlashi ham demak masalan kuni kecha turkiyaning izmir shahrini yaqinida demak zilzila hodisasi bo'ldi va ko'pchilik zarar ko'rdi undan undan talofat ko'rganlar sonini hali ham masalan biz bilmaymiz u ko'p bo'lishi mumkin demak yer qimirlashi yer qimirlashi bu yerni ichki qismida tektonik harakat ya'ni giposentr deb ataladigan joyda demak harakatlar yuzaga keladi u harakat yerni yuzasiga uzatiladi ya'ni o'shani proyeksiyasi epitsentr bo'ladi epitsentr esa yer yuzasidagi eng ko'p zilzilani kuchi kuzatilgan ta'siri kuzatilgan hudud hisoblanadi uni biz turli xil shkalalarda o'lchaymiz masalan bizni shkalasida o'lchanadi yoki bo'lmasa boshqa o'lchov sistemalari ham mavjud demak zilzilalarni asosiy qismi yerni yuzasidan yetmish kilometrgacha bo'lgan chuqurlikda kuzatiladi agar e, giposentr yer yuzasiga e, qancha yaqin joylashgan bo'lsa o'shanda yer yer yuzasida yerni epitsentrida kuzatiladi ya'ni zilzila markazida kuzatiladigan yani ta'sir juda judayam kuchli bo'ladi demak bundan xulosa qilish mumkinki giposentrni ichkari pastroqda yoki ya yuzaga yaqinroqda joylashishi demak zilzilani kuchiga to'g'ridan to'g'ri -doğru o'zini ta'sirini ko'rsatadi antropogen omillar ya'ni bizni ta'sirimizda suv toshqinlari masalan mana shu yilda kuzatilgan sardoba suv omborida demak insonlarni suv omborini boshqarishdagi ma'lum bir xatoliklarga yo'l qo'yganligi uchun mana shu suv omboridagi suvni toshib ketishi yoki suv omborini to'g'oni yuvilib ketishi kuzatildi ana o'shanaqa narsalar yoki bo'lmasa yer silkinishlari buxorodagi saksoninchi yillarda gazli shaharda bo'lgan zilzila unga yaqqol misol bo'la oladi unda tabiiy kelib chiqish yo'q chunki zilzila bo'lgani sababi gaz qazib olingandan keyin yerni ichki qatlam plastlaridagi bo'shliqni to'ldirilmaganligi uchun o'pirilish hodisasi sodir bo'lib o'pirilish kuchi natijasida yer silkinishi kelib chiqqan zilzila yoki bo'lmasa surilmalar o'rmon yong'inlari ko'proq demak o'rmon yong'inlarini kelib chiqishiga inson omili sababchi bo'ladi ehtiyotsizlik qilish va boshqa hodisalar smagapolislar masalan xitoyni katta katta shaharlarida xuddi har doim tutab turganga o'xshagan tutunlar katta katta maydonni egallab olgan ular demak tarqab ketmaydi hech qachon o'sha smagapolislar paydo bo'lgan chunki o'sha shaharlarda juda ko'plab zavod fabrikalar qurilgan ular o'zidan tutun chiqaradi va shahardan hech qachon tarqab ketmaydi tutun yoki bo'lmasa o'pirilishlar o'sha texnik xatoliklar natijasida yerni katta qismi pastga cho'kib ketadi o'pirilish hodisasi sodir bo'ladi antropogen omillar ta'sirida yana boshqa hodisalar kuzatilishi mumkin masalan qazilma boyliklarni kovlab olishda olaylik misol keltiradigan bo'lsak o'zbekiston hududida bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarda gaz kovlab olingan yer ostidan va qashqadaryoni muborak tumanida o'rta buloq degan qishloqda kartada ko'rib turibsizlar ana o'sha aholi punktiga yaqin joyda gaz kovlab olishda demak katta bosim bilan chiqayotgan gazni ehtiyotsizlik bilan yoqib yuborilgan yonib ketgan u keyin unga yaqinlashib bo'lmagan juda judayam baland olov alangasi baland va unga ikki yuz uch yuz metrdan yaqinlashish mumkin bo'lmagan o'shani bir amallab har xil olimlarni jalb etib uh, tinchlik maqsadida portlatilgan uh, bombani natijasida ya'ni o'sha portlash uh, gaz chiqayotgan hududga yo'l kovlab kelinib u yerga bomba tashlanib keyin portlagandan keyin atrofdagi yerni bo'laklari pastga tushib o'pirish hodisasiga o'xshab keyin gazni yo'li bekitilgan va mana shunday qilib yonib turgan gaz to'xtatilgan va atrofga keltirayoitgan zarari ham xuddi shunday yo'l bilan to'xtatilgan mana shu demak insonni natijasida bir vaqtni o'zida ham insonni ehtiyotsizlik sifatida yonib ketishi va gazni keyin yongan narsani o'chirishga yaqqol misol bo'la oladi ya'ni umuman hayolga kelmagan boshqa bir yo'l bilan mana shu kelayotgan zararni oldini olish do'l tabiat hodisalaridan xo bittasi keyingi o'n yilliklarda oxirgi o'n yilliklarda judayam ko'p kuzatilyapti bu hodisa umuman do'l kuzatilmaydigan joylarda ham kuzatilyapti va uni demak hajmi o'lchamlari ham borgan sari kattalashib boryapti hattoki bir necha kilogrammga yetishi mumkin bu juda ham zararli yerda qanaqa narsa bo'lsa hamma narsani maydalab katta zarar keltirishi mumkin ular demak asosan bahorda va kunduz kuni yog'adi kechasi kamdan kam yog'adi kam kuzatiladi kechasi yog'ishi keyin yog'ish davomiyligi ko'p davom etmaydi va e, bahorda kuzatiladi bu keyin mana bu rasmda ko'rib turganlaringdek vertikal o'suvchi bulutlar bor e, to'p to'p bulutlar mana shu bulutlar yuqoriga birdaniga ko'tarilganda ularni tarkibidagi marraz mayda zarrachalar muzlab keyin bir biriga yopishib katta hajmni hosil qiladi va yerga katta tezlik bilan tushadi mana shunday qilib demak do'l hosil bo'ladi donni hosil bo'lishiga juda qisqa vaqt uch besh daqiqa yetarli mana shu vaqt ichida do'l hosil bo'ladi va yog'adi demak unidan qutulishni hech qanaqa iloji bo'lmaydi chunki oldindan aytish juda yam qiyin e'tiborlaringiz uchun rahmat birinchi darsimizni biz tugatdik